Bugün biz telefonunu kolumuzdan alıp koysa çıdamaya kalamız. İnternette uçurup koysam çıdamaya kalamız. Televizörde pultunu alıp koysam çıdamaya kalamız. Maşinada ketiyotken de albatta nimadir eşitip ketişimiz gerek. Uyga borgan da albatta televizör yoqishimiz gerek. Telefonumuz bo'lganda sahifalardan bir-biriga o'tishimiz kerak. Go'yoki bir muhim ish qilayotgandek his qilamiz o'zimizni. Bu yolg'on. Biz shunchaki o'zimiz bilan yuzlashishdan qo'rqamiz. O'zimiz bilan qolib, o'zimizga savollar berib, bu savollarga javob berishdan qo'rqamiz. Go'yoki bandmiz, go'yoki unga qiziqamiz, bunga unaqa emas, yo'q. Shunchaki kuchimiz yetmaydi. To'xta, ey do'stim. Abdukarim, to'xta, o'tirmamiz bejora. Nimaga uncha fitirchilab yursan? Darding nima seni? Tamam, nima qilmoqchisan? Oxir oqibat nima qilmoqchisan? Bugun tushunarli. Oxir oqibat nima qilmoqchisan?